Buni faqat o'zing yolg'iz qolganingda o'xshaydi. 3 yilda aylanib qaytgan abaysizmi? Har holda ko'pchilik uxlayotganda qilichimni charxladim. Tanishganimdan xursandman, Umrsham. Bog'imizga xush kelibsiz, do'stim. Faqat bog'dagi daraxtlar biroz o'zgargan. Ba'zi birlari qurtladi, ba'zi birlari meva berdi. Ko'rdim. Zo'r bog'bonman deyolmayman-u, lekin chirigan daraxtlarni shoxini arralash, bog'dan bo'lsa, hasharotlarni haydash qo'limdan keladi. Ha, bilaman. Har holda eski bog'bonlardansiz. Qo'limizdan kelgancha bog'ni tozalab turibmiz. Lekin yordam kuchi bo'lsa ham yo'q demasdik. Xursandman. Lekin bu bog'i tikanlari juda ham ko'p. Bosib olsam, bu galgi zarari og'irroq keladi. Ba'zi bir qo'rquvlar insonni uyg'otadi. Shu sabab bu yog'iga ehtiyot bo'laverasiz. Hali qiladigan ishimiz ko'p. Unda tovonlarimizni temirdan quvurarkanmiz-da. Shunaqa. Mana bu bog' bor-ku. Ha.